जरा सा झूम लूं मैं। अरे ना रे ना रे ना। Bilmaysiz-da. Voy, qo'shni, eringiz ichib kelyapti. Qani? Voy, Xudoga shukur, yetkazganingga shukur. O'zimni mo'ylovdorim. Begim, yaxshi keldingizmi? Agar sir bo'lmasa, bugun nechta butilkani yiqitdilar? Ikkita. Demak, ko'proq pul so'rasam bo'lar ekan. Begim, menga 500 dollar kerak edi. Bo'ldi, o'zi onam meni senga pul berish uchun tiqqan Salom, xotinjon. Xudoga shukur, ichmabdi deb o'ylagandim. Sultonim. Sultonim, bugun nechta ichdilar? Bitta. 100 dollar bering. Bor. Ko'proq ichsa bo'lmas ekanmi? Постой, паровоз. Demak, me'yoridan oshibdi. Pulni so'ramay olsam ham bo'laveradi. Dadasi, o'zi nimaga ichmayapsiz? Ichishni tashladim, bo'ldi, ichmayman. Nimaga ichmaysiz? Ichishingiz kerak. Nega ichaman? Sog'liqqa foyda ekan. Ichmayman, jinnimisan e? O'rtoq, bugun bozorga tusholmas ekanmiz. Bugun ichamiz. Ichmayman, men tashlaganman. Ichasiz, bugun mani gapim bor. Gaping nima aloqasi bor? Ichasiz, bo'lmasa ajrashamiz. Ichmayman baribir. Ajrashamiz. Ichmayman. Ajrashaman. Ichmayman. Nima, ajrashaman deyapsizlar? Bu kishim ichmayman deyaptilar. Xotinlar alkash yerdan bezor-ku. Baribir ajrashamiz. Ha, ichchi. Ya qo'ying, ya, buva. Ol, ich. Ye. Mana bu gapga. Bu ko'ylakka. Tushunarli. Ajrashtiraman sanlarni. Endi ajrashmayman. Rais buva, nech pul bersam ajrashtirmaysiz? Vay bana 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 vay vay bana.